Bismillahirrahmanirrahim. Son va sanalmish qoidasini o'tayotgan edik. O'tgan dars 1 va 2 sonni o'tdik, faqat bir narsa yodimdan chiqibdi. Birinchi sanalmishni keltiramiz, ya'ni rajulun ne deymiz, keyin vahidun deb sonni keltiramiz. Birinchi vahidun rajulun demaymiz yoki vahidatun imro'atun demaymiz, bu xato bo'ladi. Birinchi imro'atun, keyin vahidatun deb aytamiz, esimizda qolsin bu. Ana endi bugungi darsimiz 3 dan 10 gacha bo'lgan sonlar haqida bo'ladi, ya'ni qoidasini o'tamiz shuni. Qanaqa holatda bo'lishini. Birinchi qoidani o'qiyman, keyin misolda yana ham oydinlashadi inshaalloh. 3 dan 10 gacha bo'lgan sonlar deyilmoqchi, sanalmish bilan muzakkar va muannasa, ya'ni murskoy va jinskiy rodda bir-biridan farqli bo'ladi. Agar sanalmish muzakkar bo'lsa, son muannas bo'ladi. Agar sanalmish muannas bo'lsa, son muzakkar bo'ladi. Qoida hozir misolda o'tamiz. Ikkinchisi, sanalmishni jam shakli keltiriladi. Ya'ni sanalayotgan narsani mufrad shaklidan ko'plik shakliga, ya'ni birlik shaklidan ko'plik shakliga aylantiriladi deyilmoqchi. Keyin nima qilinadi? Majrur qilinadi. Ya'ni oxirini kasra i qilinadi deyilmoqchi. Mana misolni o'qiyman. Ra'aytu sab'ata avladin. 7 ta bolani ko'rdim deyilmoqchi. Sab'ata bu yerda mana son keldi. Ya'ni 3 dan 10 gacha bo'lgan sonning ichida mana 7 ham bor, to'g'rimi? Undan keyin sanalmish keldi. Sanalmishni birlik shakli qanaqa? Valadun. U muzakkarmi, muannasmi? Albatta muzakkar. Biz sonni muannasga aylantirdik. Muannaslik alomati mana toy marbuda, ya'ni jinskiy rod. Va birlik shaklidan ko'plik shakliga aylantirdik mana. Jam shakli keltirildi. Ko'plik shakli qanaqa? Avladin. Avladun bo'ladi. Endi majrur qilindi. Oxirini nima qildik? Kasra qildik. I bo'ldi. Shunda sab'ata avladin bo'ldi. Ya'ni son muannas keldi. Nega? Chunki sanalmish, sanalayotgan narsa muzakkar, muskurud. Va sanalayotgan narsani birlik shaklidan ko'plik shakliga aylantirdik va oxirini majrur kasra, ya'ni i qilib qo'ydik. Ikkinchi misolni o'qiyman, yana ham oydinlashadi. Ishtaghaltu al-yawma 3 sa'atin. Bugun men 3 soat ishladim deyilmoqchi. Mana 3 son keldi va mana bu sa'atin sanalmish. Sanalmish muannas. Chunki birlik shakli sa'atun bo'lib toy marbuta bilan keladi. Demak, bu muannas bo'lgani uchun sonni biz muzakkar keltirdik. Mana salasa qilib toy marbutasi keltirdik va sanalmishni ko'plik shakliga, ko'plik shakliga aylantirdik. Sa'atin qilib. Mana bu ko'plik shakli. Va oxirini majrur qildik. Bu tushunarli bo'ldi, shekilli. Mana qolal muallim li ashri talibatin, mana muallim 10 ta talabaga aytdi. Mana 3 dan 10 gacha bo'lgan sonning ichidan 10 bor. Mana ashrun muzakkar keltirildi. Nega? Chunki talibatin bu muannas, mana uni muannasligini qayerdan bilamiz deyilsa, uni mufrad shaklidan bilamiz. Mana mufrad shakli mana bunday turibdi, toy marbuta bilan, muannas bilan turibdi. Biz buni shunda ashrin, ya'ni sonni muzakkar keltiramiz. Mana muzakkar keltirdik va sanalmish nima qildik? Ko'plik shakliga aylantirdik. Mana birlik shaklidan ko'plik shakliga aylantirdik va oxirini majrur mana kasra qilib qo'ydik. Demak, sanalmish muzakkar keldi. Son muannas keldi va sanalmish ko'plikka aylantirib oxirini majrur kasra qildik. Demak, sanalmish muannas keldi, son muzakkar keldi, sanalmishni ko'plikka aylantirdik, oxirini kasra majrur qildik. Bu yerda sanalmish muannas keldi, talibatun birlik shakli bu muannas. Demak, biz sonni muzakkar keltirdik va sanalmishni ko'plikka aylantirib oxirini kasra majrur qilib qo'ydik. Bugungi darsim shundan iborat.